Onam ovqat yemasdan meni kutib o'tirishi halol bo'ladimi? Hasan Basriy javob berdi. U bilan kechki ovqatni yeyishing va mana shundan onangni ko'zi quvonishligi ikkinchi marta, uchinchi marta borgan haj ibodatingdan ko'ra onangni oldida o'tirib, u bilan ovqatlanib, uni ko'zini quvontirishing dedi. Afzalroq. Ota-enasi o'tib ketganlar, ota-enasini suratini ko'rib yig'laydiganlar, ota-onasini sog'inganlar, xizmatini zo'r qilishga ulgurmagan birodarlar, agar qaytib kelganda nimalarni muhayyo qilib berardinglar? Ota-onasi tiriklar ana shu pushaymonni yemasligi uchun boshimizga qo'ngan qush ular. Pirratib uchib ketishi mumkin. Xizmatini qilib qolaylik, duosini olib qolaylik. G'animat bilaylik. Parvardigoringiz yolg'iz uning o'ziga ibodat qilishlaringizni hamda ota-onalarga yaxshilik qilishlaringizni amr etdi.